Farg'ona viloyatida erkin uchar va radio boshqaruvli aviamodel sport turi bo'yicha O'zbekiston Kubogi musobaqasi bo'lib o'tdi. Unda respublikamizning turli viloyatlaridan kelgan iqtidorli sportchilar o'z imkoniyatlarini namoyish qilishdi. Farg'onaning tiniq osmoni bo'ylab erkin parvoz aylayotgan bu samolyotlarni ko'rib, har kishining dili yayraydi. Qalbi faxr va iftixor tuyg'ulariga lim-molim to'ladi. Bir tarafdan bu ko'rinishlar yurtta tinchlik, osoyishtalikni ko'rsatib tursa, yana bir tomondan o'g'il-qizlar uchun yaratib berilayotgan keng imkoniyatlar ularning iqtidorlarini yuzaga chiqarishda alohida ahamiyat kasb etayotganini amalda ifodalab turibdi. Davlatimiz mustaqilligining 33 yillik bayrami munosabati bilan tashkil etilayotgan musobaqalarda ham o'sib kelayotgan yosh avlodni vatanga muhabbatini oshirish, yurtkoriga aytadigan farzandlar qilib tarbiyalash masalasiga asosiy e'tibor qaratilmoqda. O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti, Farg'ona viloyati hokimligi va sport boshqarmasi hamkorligida o'tkazilgan O'zbekiston Kubogi musobaqasida ham ana shu jihatlar bosh g'oya sifatida talqin etildi. Unda mamlakatimizning turli viloyatlaridan kelgan 50 nafarga yaqin iqtidor egalari o'zlarining texnik ixtirolari bilan ishtirok etishdi. Bir oy oldin mana Almatada xalqaro musobaqaga borib keldik. Terma jamoa safida mana biz Farg'onadan ham 3 kishi bordi, 9 nafar sportchilar qatnashgan bo'lsak, jamoamiz 2-chi o'rinni egalladi. Etta Mongoliyadan kelgan, Amerikadan kelgan sportchilar bordi. Ularning texnikasi bizni texnika solishtirib, tajribamizni oshirib, mana bugungi kungi mana musobaqada bolalar umuman boshqacha sportchilar. Boshqacha yondashganda bilinib turibdi. Mana shu yigitlardan kelajakda katta yaxshi sportchilar chiqadi. O'zbekistonimizni albatta shonini, shuhratini ko'taradi deb o'ylayman. 4 kun davom etgan bellashuvlarga ishtirokchilarning puxta tayyorgarlik ko'rib kelganliklari musobaqani murosasiz va qiziqarli o'tishini ta'minladi. Ayniqsa Toshkent shahri, Farg'ona, Andijon va poytaxt viloyatlari vakillari boshqa ishtirokchilarga qaraganda alohida iqtidorga ega ekanliklarini amalda namoyish qilishning uddasidan chiqishdi. Natijalarga ko'ra umumjamoa hisobida Toshkent viloyati jamoasi 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Farg'ona hamda Toshkent shahri jamoalari esa kuchli uchlikdan joy olishdi. G'olib va sovrindorlar musobaqa tashkilotchilari tomonidan munosib taqdirlanishdi.